o'quvchilar ta'tilda pedagoglarning o'z ustida ishlashi uchun qulay palla ayni maqsadda andijon viloyatidagi mavjud shahar va tumanlarga xorijiy mutaxassislar jalb etilgan ular hududlarda bo'lib o'qituvchilarga xorijiy tillar aniq fanlar hamda o'qitish metodikasi yo'nalishlari bo'yicha mahorat darslarini olib borishmoqda xususan marhamat tumanida ayni paytda amerika qo'shma shtatlaridan kelgan 3 nafar professor tumanning 45 ta maktabida faoliyat yuritayotgan 140 nafar ingliz tili o'qituvchisi bilan mahorat darslarini olib bormoqda so I came from Canada to um work for John. He uh davlatingiz rahbarining tashabbusi asosida ikki tomonlama shartnoma imzoladik ya'ni mana shu tumanga kelib 1 yil davomida ustozlarning kasbiy mahoratini oshirish uchun to'g'risi dastlab o'zbekistonga taklif qilishganida ikkilangan edim u yerda sharoit qanday ta'lim sohasidagilar bilan hamkorlik qanday kechadi deb ishonasizmi kelishim bilanoq vodiyning go'zal tabiati toza havosi meni o'ziga tortib. birinchi dars kundayoq o'qituvchilarga bog'lanib qoldim ular darslarimda juda faol qatnashishyapti menga bu yerda yetarli sharoitlarni ham yaratib berishdi tuman o'qituvchilari bilan mashg'ulot olib borayotganimga endigina bir oy bo'ldi shu qisqa vaqt ichida ular ancha o'sib boryapti ingliz tilida ravon bexato gaplashishlari meni quvontiradi aslida til o'rganishda amaliy jihatga e'tibor qaratish lozim bu o'zaro muloqotlarda shakllanadi men mahorat darslari jarayonida mana shunday o'z tajribamdan o'tgan metodlarni ularga o'rgatib boryapman o'z navbatida ulardan o'rganayotganlarim ham bor study and um, yeah, my impressions have been pretty positive so far. darslar to'rt guruhga bo'lingan holda haftada 2 marotaba o'tkazilyapti boshqa paytlarda esa xorijlik mehmonlar ta'lim muassasalari faoliyati bilan tanishib o'z takliflarini bildirmoqda bu <laughs> yerda to'rtta yo'nalishda o'qiyapmiz yozish ko'nikmasi ham o'qish gapirish shu bilan birgalikda eshitish ko'nikmalarimiz ham oshirib bormoqdamiz xorijiy tillarni o'qitish metodikasi 20 yillik tajribaga ega ingliz mutaxassisi tomonidan o'rgatilayotgani yaxshi natija beryapti bir oy ichida tinglovchilarning 10 yaqin yaqini si bir darajaga ega bo'ldilar bundan tashqari tumanning eng natijador maktablarida faoliyat olib borayotgan uch nafar fizika matematika fani o'qituvchilari turkiyaning fatih chapa akademik litseyida malaka oshirish uchun yuborilmoqda u yerga borib biz turk davlatidagi pedagoglarni dars o'tish mahoratlarini o'quv tajribalarini olib kelasida o'quvchilarda samarali qo'llashga harakat qilamiz andijon shahridagi 24 to'rtinchi umumta'lim maktabiga esa koreyadan mutaxassis jalb etilgan u nafaqat o'qituvchilar bilan shuningdek ta'til vaqtida o'quvchilar bilan ham koreys tilida to'garaklar olib bormoqda andijonga kelganimga 1 yil bo'ldi mana shu davr ichida ushbu maktabning ustozlariga bitiruvchi sinf o'quvchilariga korey tili bo'yicha o'z bilimlarimni ulashdim hatto o'zbek tilida ham so'zlay boshladim bilasizmi xalqingiz juda samimiy intiluvchan bilimga chanqoq shuning uchun ham har bir dars menga zavq berdi o'quvchilarim <laughs> bugunga kelib bemalol koreys tilida so'zlasha olyapti bilasizmi bizning maktablarda o'quvchilarning fikrlash darajasini yuksaltirish <laughs> ijodkorlik mahoratini o'stirish uchun darslar <laughs> <usturuş üçün tərslər gülüyor> juda erkin tarzda olib boriladi ya'ni biz ko'proq ularni tinglaymiz bu yerda ham xuddi shunday shaklda ishladik to'g'risi safarim oxirlab borayotgani sari bu yerdan ketgim kelmay qolyapti agar yana taklif bildirilsa hech ikkilanmay albatta kelardim 많은 도움을 주기를 바라고 우리 대한민국이 아, 우즈베키스탄의 발전을 위해서 아, 열심히 최선을 다해서 아, 도와주고 싶은 마음이 들었습니다. jahon tajribalarini ommalashtirish pedagoglarning kasbiy mahoratini oshirish o'z navbatida ta'lim sifati hamda o'quvchilarning dunyoqarashi bilim darajasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi albatta